aqoid ilmining ta'rifi. Ulamolarimiz aqoid ilmini turlicha ta'rif qilganlar. Ba'zi misollarni keltiramiz. Falsafatu tawhid aw ashraful maqasid nomli kitobning sohiblari Ahmad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Valali al-Miknasi u yaqini o'ta ishonchli dalillardan diniy aqidalarni kasb qiladigan ilmdir dedi. Mavaqif kitobining sohibi Abdurrahmon Ahmad Abdulg'affor al-Inji u hujjatlar keltirish, shubhalarni rad etish yo'li bilan diniy aqidalarni isbot qilishga qodir bo'ladigan ilmdir dedi. Imom G'azzoliy o'zlarining mashhur Ihyoi Ulumiddin nomli kitoblarida aqoid tavhid idrok etiladigan Alloh subhanahu va taoloning zoti va sifatlari bilinadigan ilmdir deganlar. Ash-Sharif al-Jurjoniy o'zining al-Mawaqifga qilingan sharhida kalom bir ilmdirki, unda islom qonuni asosida Alloh taoloning zoti va sifatlari haqida hamda boshlanish va qaytarilish kabi mumkinotlar ahvoli haqida bahs qilinadi deganlar. Muhammad Abduh o'zining Risalatu Tawhid kitobida aqoid bir ilmki, unda Allohning mavjudligi, unga qanday sifatlarni sabot qilish vojibligi, nima bilan vasf qilinish joiz ekanligi, u zotdan nimani nafi qilish vojibligi, payg'ambarlar haqida ularning qanday bo'lishlari vojibligi, ularga qanday nisbat berish joizligi, ularga nimalarni nisbat berish man qilingani haqida bahs yuritiladi deydi. Ta'riflarning eng jamlovchisi, eng osoni, eng shomili va eng qisqasi Alloma Ali Qorining Al-Fiqhul Akbarga qilingan sharhining takmilasida 146-sahifada zikr qilingan ta'rifidir. U bir ilmki, unda e'tiqod qilish lozim bo'lgan narsalar haqida bahs qilinadi. Biz esa ushbu ta'riflar bir-birini to'ldirib keladi va yana ba'zi kamchiliklar qoladi deymiz.